Hurmatli dostlar, bugün Andijonda asakasiga keldik. 9000 dollar hamda 7000 dollarlik iki xil VibraPress deydi, ya'ni kolsa zamoklisi bo'ladi. O'shnaqani sizga ko'rsatib beramiz. Undan tashqari bu yerda bordyor qo'yadigan qoliplarda anaqa aeroportni beton plitalar bor ekan. Ularda manaqa yangilik bor ekanmizda. Beton plita dedingizmi buni? VibraPress. Hammasi VibraPress. Hattoki latoglarni ham shu VibraPressga moslashtirib qilishyapti ekan. Sababi mahsulot sifatli chiqishi uchun. Demak, mana bu VibraPressimiz kolsa deymiz, kolodis deymiz, 1.5 eniga bo'yiga 90 hamda 60lik ikki xil razmerda chiqaradi. Mana bu nasatkani qo'ysangiz, 60lik chiqaradi. Komplektida o'sha üstüne basadigan manaqa presslari hamda 20 ta paddoni bilan bo'ladi. O'sha 9000 dollarga borib o'rnaydi, xudo xolisi. Metal paddoni bilan. Paddonda donasi ham 90 dollar turar ekan. O'sha 20 tasi 1800 bo'ladi. Xo'p, standartni chiqaraman deganlarga 1 metr eniga bo'yi 90 ga 60 ga qo'yadigani ham bor, 7000 dollar. Buni komplektida ham xuddi shunaqa kep üstünü bosib videoni boshda ko'rdilaringku, xuddi shunaqa chiqaradigani bor. Narxi 7000 dollar. Buyurtma berilgandan keyin 15 kun ichida xudo xolsa shu yerda tayyor bo'ladi, undan keyin olib borib o'rnatib ustiga berishar ekan. Xo'p, to'lovlar hamma usulda. Farqi yo'q. Nasiya bo'lmasa bo'ldi do'stlar. Xullas, videomizni boshladik. O'zimda biznesmen akalarim, men sizlarga juda ham zo'r biznes topib qo'yganman. Qanaqa demaysizlarmi? Xullas, kolsa ishlab chiqaradim bular. VibraPress. Euro kolsa deymiz, ha? Buni boshqalardan qulaylik taraflari juda ham ko'p. Video davomida bunga aniq ishonch hosil qilasizlar. Bular zamokli, bir-birini ustiga kiydirib ketilaveradigan kolsalarimiz bo'ladi. Bularda chiqqan kolsalarimiz, betonlarimiz o'ta baquvvat bo'ladi. Chunki press normal. Videoni boshda menimcha ko'rdilaring, xuddi o'shnaqa presslab ishlanadi. Bu stanoklarimizning nomi VibraPress Kolsa Kolodis. VibraPress Kolsa Kolodis ishlab chiqaradiganlari. Bu akamizda har xil turidan bor. Andijonda asakasidamiz. Undan tashqari yangilik ham qo'yishibdi. Buni nima dedingiz? VibraPress plita, kichkina plitalar. VibraPress kichkina-kichkina plitalar. Buni latoglarga tersa bo'ladi. Shu trotuarlarga qo'ysangiz bo'ladi. Keyin buni formasini almashtirsangiz, xohlagan formangizga qo'yadi. Xohlasangiz yumaloq qo'yadi, xohlasangiz to'r bo'lsa qo'yadi. Razmerlarini kichaytirsa bo'ladi. Tushunarli. Bu nechtagacha qo'yiladi? Bu ko'p qo'yadi. Bir kunda agar loyda rastvorni yetkazib bersa, 50 ta qo'ysa kerak. Gap bo'lishi mumkin emas. Endi mavzuga qaytamiz. Bu VibraPress'larimiz, xohlaganga avtomat, polavtomat shunaqa turi. İki xil turi bor. Bu nechiga nechilik qanaqasi? Bu 1 metrlik, nasatga qo'yilsa, nasatga qo'yilsa 60lik, 90lik bo'ladi. Bir kunda 3 ta chiqadi. 3 xil razmer. Bir kunda 40 ta chiqib qo'ysa, ikkisi meni qo'ysa 80 ta qo'ya olaydi. Gap yo'q. Endi yaxshi ishlasa 50 ta qo'ysa ham bo'ladi. Mana shu bitta qolibdi o'zida. Juda ham ezmay apparatni saqlayman desa 40 tadan normalni qo'yib tursa yetadi. 1200 ta bir oyda quyadi. Kattamizdan 1.5 metrlik VibraPressimiz mana. Xo'p, 30 ta quysa bo'ladi bir kunda. Bir kuniga. Bunda ham nasatka qo'yiladi. Mana bu nasatkasi bor mana. Mana bu nasatka tayiga qo'yadi. Paddon ustiga tushgandan keyin 60lik bo'lsa chiqaveradi bemalol. Bunda ham eniga 1.5, bo'yiga 2 xil. 61. 60 90. 60 90. Mana bu paddoni mana. Bu paddonda komplektda nimalari bo'ladi? Komplektda ishlab chiqarish uchun hamma aksessuarlar ichida bo'ladi. Mana ko'rib turgan sarig'iz kolsani sug'urib chiqib ketadigani, gidravlikasi, reduktor motori, tayyor bo'lgan mahsulotni ko'taradigan qoliplari. Xullas. Xullas, bu biznesni yurg'izish uchun
sizga mana shunaqa bitta joy bilan bitta tal bo'lsa bo'ldi. Ha, talni endi alohida hisob-kitob qilib beramiz. Xohlasa o'zlari qiladi, olsa biz komplekt ichida qilib beramiz. Mana shu 40 ta qo'yadigan iniga 1.5 metrligi avtomat qancha? Bu 1.5 metrli vibropressimiz, ha, bir kunda 30 ta qo'yadigan apparatimiz, paddoni bilan 20 ta paddoni bilan 9000 dollarga borib ustanovka qilinadi. Faqat olib ketish xizmati o'zlaridan. Bir bor borib ustanovka qiladigan bo'lsa, mehmonxona bizni ta'minotimiz 3 kun, 4 kun bo'ladi u yerda. Ishlab chiqarishni o'rgatish, shu yerda bo'lamiz. O'zlaridan bo'ladi. Tushunadi. Sizlarni mehmon qilish kerak. 9000 ning ichida obuchenie hamma narsa ishqa kolsa chiqarib berib kelasizlar. Tushunali. Mana do'stlar sizlarga 9000. 10000 puli borlar 1000 yuaniga qolar ekan. Qalay? Zo'rmi? Bu akamiz birinchi qo'l o'zlari. Mana sizni birinchilardan bo'lib yasaganingiz. Endi hozir qarang. Mana 1 metrligimizni ko'rsating. 1 metrligimiz ham misol uchun 40 ta qo'yadi bir kunda. 20 ta paddon beramiz bunga ham. Ustanovkasi ichida bu ham 60-90 chiqaraveradi bemalol. Bu ham 60-90. Endi yana bitta tomonni aytaman. Vibropressda misol uchun Technotron boshqa kompaniyalarkida ancha arzon biziki. Ancha. Ancha arzon. Bu qancha? Bunisi 7000 dollar. 20 ta paddoni, hamma aksessuarlar ichida, ustanovkasi ichida. Faqat olib ketishi yo'l xarajatlari o'zida. O'zlaridan. Tushunarli. Bunaqasidan ham bor. Faqat boshqa beton zavodlar uchun maxsus qoliplar, mana masalan panelda ko'rgan maxsus qoliplarni ham yasaymiz. Tak, birinchisi misol uchun katta plitalar, nima? Aerodromlar uchun plitalar qilinadigan qoliplar. İkincisi teplotrast dedi, teplotrastin latok dedi formasını bunu. Hop, bu paravat tablinalar üstünü yapıp ketadigan qoliplar. Hop, bordyurlar. Hop, vibraformalar mana mana turgan kalodislar vibraformasi mana. Vibrapress emas. Oddiy quyadi bunda. Ha. Yaqinroqdan ko'rsatsangiz. Mana. Oddiy quyadi. Yerda o'ziga quyib ketaradigan oddiy qolip. Mash bo'lsangiz, vibrapress emas lekin. IKKS kalodislar mana. To'rburchakli kabel kanallar uchun, mana yaqinroqsiz, kabel kanallar uchun. I latok, beton latoklar uchun. IFBS bloklar uchun mana chekida turgani. Ha, mana yo'llar to'sib qo'yadigan. Buni ham zamonaviysini qilib qo'yganmiz, yurib quyib ketaveradi, bir kunda 30 ta 40 ta quyaveradi. Yo'q, qo'yadi. Mana qaranglar. Xullas, betonga aloqador hamma narsa bor ekan. Hamma narsa bor. GB dermidi buni? Ha, GB-larga ketadigan hamma qoliplar, maxsus qoliplar deyasiz. İloji boricha hammasini vibropress usulida qilishga harakat qilyapmiz. Latok, teplotrast, bordyurlardan iloji boricha vibropress usulida. Oddiy forma emas. O'shanda mahsulot mustahkam chiqadi, ishonchli chiqadi. Uzoq yillar davomida sizlarga yaxshi xizmat bu vibropresslarimizni videosi bor. Alohida biz Jizzax viloyatida o'rnatganimiz videosi bor. Sizga biz uni beramiz. Shuni qo'yib qo'ysiz, xolos ko'rsa bo'ladi. Videoni boshida ham ozgina ko'rgan bo'lasizlar, oxirida to'lig'ini qo'yib qo'yamiz, xudo xolasa. Xullas do'stlar, komplek bu biznes yurg'izaman deganga telefon qilasizlar, narxini kelishasizlar. Bu 9000 nancha kelishadi, bu 7000 nancha kelishadi? Yo'q, kelishuvi yo'q. Oxirgi narx 10 ta dan edi paddonlarni, 10 tadan qo'shib qo'ydik. Bitta paddonimiz 1.5 metrligi 90 dollarga chiqadi. O, 1 million. Ha, 90 dollarga chiqadi. Kichkinamiz 50 dollarga chiqadi. Shu paddonimizni o'zidan kichkinasiga 10 ta berayotdik, hozir 20 ta qilib qo'ydik. Kichkinani ham 10 ta, kattani ham 10 ta berayotdik, 20 ta qilib qo'ydik. Uji skidka yo'q uji bu yerda. O'zi 20 ta deganda 90 dollardan hisoblasangiz 1800 bo'lyapti. Endi agar o'zimiz yasab olsak-chi desa, bu paddonni 90 dollar emas, deydi 82-83 dollarga o'zlari yasab olsa bo'ladi. Primerda bizga 7-6 dollardan foyda qoladi bittasiga. Tushunarli. Xullas do'stlar, paddonni qo'shib olaman deganga ham bor ekan-da 90 dollar. Qo'shib olaman desa, biz o'zimiz qilib beramiz. O'zim qilaman. Menga bitta ber, o'zini qolganini qilaman. Men arzonroq tushib ketadi deydigan bo'lsa, o'zi yasab olaveradi. Biz hamma loyihasini ko'rsatib beramiz, qanaqa qilishlarini ham o'rgatib beramiz. Tushunarli. Mana do'stlar, qiziqib yurganlarga qo'ng'iroq qilasizlar. Manzil yana bir marta Asaka, Andijonda Asaka shahridamiz hozir. Asaka. Asha aka usta, haqiqiy usta. O'rtadagi pastredning bas. Men o'sha bu yil 2-yil adashmasam, ash raqamdalar yaxshi, ishlari juda zo'r. Hali biror marta birortasidan bir shikoyat yoki jalba eshitmaganmiz. To'liq bo'lgan reklama qilgansizlar-ku. Albatta. 2-yilda bu, ha, xudo xolasi. 3-chi marta reklama qilyapsizlar inshaalloh. To'liq qilingandan keyin qanchada borib o'rnaydi?
15 günde tayyor bular. Tayyor buladı. Uni joyida. Uni joyida emas. Mana shu yerda 15 günde tayyor bular. Keyin borib o'rnatiladi. Keyin o'rnatiladi. Tushunarli. Hozir tezlashib ketdi. Oldin 25 günde edi. Hozir 15 günde tayyor bo'lyapti. Tushunarli. Bu kichkinasi